Xo'p, tashakkur. Dolzarb masalani ko'tardingiz. Avrat masalasi. Biz ko'pincha ularimiz haqida ko'p mulohaza qilamiz, lekin erkaklarda ham avrat masalasi bor. Erkaklarning ham avratlariga, ya'ni satr qilish, uni berkitishligi vojib. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan la'anallohu an-nazira wal-manzur degan asar kelgan. Alloh taoloning la'nati bo'lsin avratga tikilgan erkakka, odamga yoki avratini ochib yurgan odamga Allohning la'nati bo'ladi. Endi umumiy hammomlarda shu umumiy hammomlarda avrat ochiq bir-biriga qarab yurishligi Allohning la'natiga qoladi. Joiz emas. Uni qo'yavering hozir. Kun isiganda cho'milyapti odamlar. Avrati ochiq cho'miladi. Undan ham xatarlisi masjidga kelib avratini ochib namoz o'qiyotganlar bor. Tizzasini ochib olgan, shorti kiyib olgan. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bu joiz emas. Biz bunga ahamiyat qaratishimiz kerak. Ba'zi sahobalar so'ragan, o'zim yolg'iz qolganda avratim ochiq bo'lsa bo'ladimi deganda, Allohdan hayo qilish haqliroq deganlar. Hozirgi hadisdan misol bittasi. Ya'ni Allohdan hayo qilishga Alloh haqliroq. Ha, yoki masalan inson o'zi yolg'iz qolgan paytida kiyim, masalan eri xotin munosabatlarida avrat masalasi yo'q, lekin hayoliroq bo'lish kerak. Hayoliroq bo'lish kerak. Musulmon odam avratini ochib yurishligi joiz emas. Namozda avrat ochilsa bir